Pemuja Cilik Muhammad Cilik. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yuqorimi? Bitta guldiroz qarsak cholib beramiz. Assalomu alaykum yana bir bor. Mana sizlar bilan Arabxona qishlog'ida ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mana bugungi bu mening onam loyihasining bugungi baxtli onajonimiz Sabohat opamizning tavallud topgan kunlariga hammalaringiz xush kelibsizlar. Xush ko'rdik. Yana bir bor tavallud ayyomlari munosabati bilan bitta chiroyli qarsak cholib beramiz. Onajon tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Ilohim mana shu farzandlaringizni boshiga sog' bo'ling. Faqat mana shu xonadoningizga yaxshi kunlar bo'lsin. Yaxshi kuningizda mana shu jigarlaringiz, qo'ni-qo'shnilaringiz, farzandlaringiz hamisha yoningizda parvona bo'lishsin. Hech qachon g'am ko'rmang, hech qachon kasal bo'lmang. Eng yomon kuningiz mana shunday do'stlar davrasida o'tsin. Xursandmisiz? Kayfiyatingiz ozda ko'tarildimi? Kutgandingizmi, kutmagandingizmi? Ya aytib qo'yishdimi, surpriz keladi deb. Onajonimiz uchun chiroyli qarsak cholib beramiz. Albatta, albatta mana shu fayzli xonadoningizga farzandlaringiz nomidan lütfen sizni qutlaganda tashrif buyurdik. Musofirda yurgan o'g'lingiz Mizrobjon nomlardan qolaversa mana shu yerdagi Shahzodjon va qizingiz Sabinaxon nomlardan, turmush o'rtog'ingiz nomlardan lütfen sizni qutlaganda tashrif buyurdik. Xursandmisiz? Bitta chiroyli qarsak cholib beramiz. Albatta mana bu yil qarang, mana bu yil siz uchun mana shunday ajoyib surprizlarni tashkil qilgan ekanlar farzandlaringiz. Xudo xohlasa kelasi yillarga sizni umra safarlariga, haj safarlariga yuborishlikni mana shu farzandlaringizga nasib va ro'za aylasin. Yana bir bor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Allasiga alishmasman dunyoni. Ming bitta duodan afzal har so'zi. Devona qilurman dardman daryoni, bir tomchi yosh ila namlansa ko'zi. Terib qo'ysak shoir deganni, she'rlarini baland tog'ning tog'iga. 10 mingta majnun ham nima bo'libdi? Arzimaydi sovchining bitta oqiga. Shirk emas, shirk emas, Xudoyim kechirgin o'zi. Men faqat onamni tavof qilaman. Boshidan o'girib ichgan suvimni 100 mingta zamzamdan afzal bilaman. Bilsam, bilsam onam tirik ma'budaku. Onam mehridan bunyod bo'libman. Nurday pok, oppoq Ka'bam ki onam. Men esa oq Ka'ba izlab yuribman. Rostiga rost gap, dunyoni suv olib ketadi. Onamni sog'inib yig'lasam agar, mendek farzandlar bir tiyinga qimmat, onasin duosini olmasak agar. Onajonlarimiz ilohim boshimizga sog' bo'lishsin. Ko'p yashanglar, ko'p yashanglar. Farzandlaringizni sizga atagan hozir bir ajoyib sovg'alari bor. Dunyodagi eng chiroyli onajonimizga, dunyodagi eng chiroyli guldastalarimizni va qolaversa shirinlik tortlarimizni albatta olqishlaringiz sadosi ostida, qolaversa ajoyib musiqalar sadosi ostida topshiramiz, marhamat. O'ksin ona. Tobim qochsa Allohimdan shifo so'rab yig'lar onam. Hayallasam yo'lim poylab zor intizor kutgan onam. Düşmanlarım taş otkende, aziz başım çıkken onam. Ben onamsız yaşamayman, onamla süregün igem. Ben onamsız yaşamayman, onamla
mana shu gullardek. Hozir ilk tabrik so'zini turmush o'rtog'ingizdan eshitamiz. Suhrob akamizni davramiz markaziga olqishlaringiz sadosi ostida lütfen taklif qilamiz, marhamat. Olamiz. Ey, ko'p yashang. Assalomu alaykum. Hammaga yaxshimisiz? Qarang, siz chiqib kelguningizga qadar mana bu yerda onajon yozuv edi. Endi qarabsizki, mana otajon yozuvini qo'yib qo'ydik. Albatta, hamisha mana shunda o'ynab kulib yuringlar, sizlarning yoshingizga yetish bizaga ham nasib ro'za aylasin. Ana endi yangamga bitta chiroyli tabrik qilib berasak ajon. Marhamat. Şu ayolumu tuğulgan günü eken şu yaşlarını köpene kursun doyum baktığında sağ amon bölgürsün. Yaşa. Albatta sizge ham farzandlarınızını sizge atak koygan sağaları var. Alkışlarınızı sada sosta şu sağanı topşuramız marhamat. Molu davlatını topkaysan Ota onan topilmaydi Keyin bunday noyob gavhar durdonan topilmaydi Sening mehring ular ko'ngil turida saqlaganlar kim Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi Sening mehring ular ko'ngil turida saqlaganlar kim Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi Olu davlatni topkaysan, ota-onang topilmaydi Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi Olu davlatni topkaysan, ota-onang topilmaydi Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi Ammalarga sog' bo'linglar, bachalaringiz ustiga yaxshi kunlarni Xudo bersin iloyim. Shunday yaxshi nimalar ko'ringlar. Xush kelibsizlar hammalaringiz bacham. Rahmat onajon, yaxshi tilaklaringiz albatta o'zingizga ham hamroq bo'lsin. Albatta sizni ham tug'ilgan kuningizga bundan-da ajoyib, bundan-da go'zal qilib o'tkazamiz Xudo xohlasa. Davramiz markaziga Kızlarını ham, kelinlerini ham endi taklif qilamiz, marhamat kelinglar. Sabina xon va kelinlari Dilnoza xonlarni taklif. Bitta guldiroz qarsak olib beramiz. Mana shu farzandlaringiz bo'lishiga ham sog' bo'linglar. Hech qachon farzandlaringiz ham sizlarni bo'shasiga ham sog' bo'lsin. Bitta guldiroz qarsak olib beramizda. Salomat xolamizni davramiz markaziga. O'zi. Nazokat opamizni taklif qilamiz. Davramız merkezi gel. Bugün opajonim tug'ilgan kunlari ekan. 100 yoshlarga kirsinlar, doim baxtimda sog'omon bo'lib yashasinlar. Bu kunlarni ko'pini ko'rsinlar, sog' salomat bo'lib yursinlar doim baxtiman.
Katta rahmat, yaxshilaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin. Hozir navbat qo'yish qilib beramiz.